Mavzu: Yig'indining kvadrati va ayirmaning kvadrati. O'rta Osiyo xalqlari madaniyatini o'rta asrlarda dunyo madaniyatining oldingi qatoriga olib chiqqan buyuk mutafakkirlardan biri Abu Ali ibn Sinoning matematikaga oid ishlarida sonlarni kvadrat va kubga ko'tarish, yig'indining kvadrati va ayirmaning kvadrati formulalari o'rganilgan. Ikkita son yig'indisining kvadratini A qo'shib B ning kvadratini qaraymiz. Ko'p xatni ko'p xatga ko'paytirish qoidasidan foydalanamiz. Ya'ni A qo'shib B ning kvadrati barobar 1 qavs A qo'shib B ko'paytiruv 2 qavs A qo'shib B barobar A kvadrat qo'shuv AB qo'shuv AB qo'shuv B kvadrat barobar A kvadrat qo'shuv 2AB qo'shuv B kvadrat. Demak, A qo'shuv B ning kvadrati barobar A kvadrat qo'shuv 2AB qo'shuv B kvadrat. Ikki son yig'indisining kvadrati, birinchi son kvadrati qo'shuv birinchi son bilan ikkinchi son ko'paytmasining ikkilangani qo'shuv ikkinchi son kvadratiga teng. Bu formulani rasmda tasvirlangan kvadratning yuzini ko'zdan kechirib osongina hosil qilish mumkin. Bu kvadratning tomoni A qo'shuv B ga teng, demak, kvadratning yuzi A qo'shuv B ning kvadratiga teng. Ikkinchi tomondan rasmdagi kvadratning yuzi A kvadrat. Tomoni B ga teng kvadratning yuzi B kvadrat. Tomonlari A va B ga teng bo'lgan ikkita to'g'ri to'rtburchaklar yuzlari ABlarning yig'indisiga teng. Ya'ni A qo'shuv B ning kvadrati barobar A kvadrat qo'shuv 2AB qo'shuv B kvadrat. Endi ikki son ayirmasining kvadratini qaraymiz. A ayirib B ning kvadratini ko'p xatni ko'p xatga ko'paytirish qoidasidan foydalanamiz. Birinchi qavsda A ayirib B, ikkinchi qavsda A ayirib B barobar A kvadrat ayirib AB ayirib AB qo'shuv B kvadrat barobar A kvadrat ayirib 2AB qo'shuv B kvadrat. Ya'ni A ayirib B ning kvadrati barobar A kvadrat ayirib 2AB qo'shuv B kvadrat. Ikki son ayirmasining kvadrati birinchi son kvadrati ayirib birinchi son bilan ikkinchi son ko'paytmasining ikkilangani qo'shuv ikkinchi son kvadratiga teng. Tengliklardagi A va B istalgan sonlar yoki algebraik ifodalardir. Endi o'rgangan formulalarimizga doir misollar ko'ramiz. Yig'indining kvadrati formulasidan foydalanamiz. 2n qo'shuv m ning kvadrati barobar 1-chi son 2n ning kvadrati qo'shuv 1-chi son va 2-chi sonning ko'paytmasining ikkilangani qo'shuv 2-chi son m ning kvadrati barobar 4n kvadrat qo'shuv 4nm qo'shuv m kvadrat. Ayirmaning kvadrati formulasidan foydalanamiz. 5n ayirib 3m ning kvadrati barobar 1-chi son 5n ning kvadrati ayirib 1-chi son va 2-chi sonning ko'paytmasining ikkilangani qo'shuv 2-chi son 3m ning kvadrati barobar 25n kvadrat ayirib 30nm qo'shuv 9m kvadrat. Shuning bilan bugungi mavzumiz tugadi. E'tiboringiz uchun rahmat.